Anchadan buyon tahririyatimizga Qorako'l tumanida faoliyat olib borayotgan Amirzoda Trade mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari Jasur Turdiyev unga nisbatan tuman hokimligi tomonidan o'tkazilayotgan tazyiqlar borasida murojaat qilib kelayotgan edi. Karantin sababli voqea joyiga bora olmay yurgan edik. 27 aprel kuni Olot va Qorako'l tumanida ro'y bergan kuchli dovul oqibatlarini yoritishga borganimizda Jasur Turdiyev bilan uchrashdik. Unga Qorako'l tumanining avvalgi hokimi tomonidan ajratib berilgan yer maydonida tadbirkorlik obyekti qurishga ruxsat berilmayapti. Tadbirkor bu yerda qavatli avtomobillar to'xtash joyi barpo etmoqchi. Loyihalar tayyorlanib, kerakli tashkilotlarning ham ruxsati olingan. Biroq Olot hokimi bo'lib yurganida mushtum zo'rligi bilan dovruq qozongan tumanning hozirgi hokimi Sherali Salomov tadbirkordan yerni qaytarishni talab qilmoqda. Jasur Turdiyevning loyihalarini viloyat arxitektura va qurilish boshqarmasi ham tasdiqlab bermayapti. Men hozirgi kunda Elmira bolalar bog'chasini quryapman, yoshlar guzari quryapman o'zimni yashash hududimdan. U yerda Elmira bolalar bog'chasida 15 ta ish o'rni yarataman, xudo xohlasa. Yoshlar guzarimda 20 ta ish o'rni. Mana zavod quryapman. Hozirgi kunda pilta ishlab chiqarish zavodi. Dehqon bozorini oldida eski qala mahallasida avtoturargoh qurayotgandim. Hozirgi hokim Sherali Salomovich bunga to'sqinlik qilib kelyapti avtoturargohimga. Mana Sherali Salomovich hokim bo'lganlaridan keyin to'g'ridan to'g'ri kabinetlariga chaqirib bu joyga davlat zaxrasiga o'tkarasan dedilar. Man davlat zaxrasiga o'tkarmayman. Mana tumanimizga bayroq qurganman, maylisa zalni qurib berganman. O'sha hisobdan bu joyni berganmanga tuman hokimi desam ham viloyat arxitektura Zuhriddin aka ham to'g'ridan to'g'ri to'sqinlik qilib kelyapti avtoturargohimga. Qanday viloyat arxitektura to'sqinlik qilyapti deyapsiz? Qanday to'sqinlik qilyapti? Nimada ifodalanyapti bu to'sqinlik? Proyektimizga qo'l qo'yib bermayapti hozirgi kunda. Proyekt uchun ham 2 marta pul to'laganman. Bir marta 30 million, bir marta schotimdan ko'chgan 13 million pul ko'chirib berganman. Proyekt uchun. Lekin proyektchi olib kirsa Asliddin aka, Zuhriddin aka qo'l qo'yib bermasa rad qilyapti. Uni tuman hokimi Reshat qiladi. Tuman hokimidan ruxsat oling deyapti. Tuman hokimidan ruxsat, ya'ni qaror bor-ku, to'g'rimi o'sha? Qaror bor, lekin u kishi sen qurmaysan buni. Hozirgi kunda boshqa tadbirkorim bor quradigan, o'zimga tegishli odam. O'sha quradi bu avtoturargohni deb kelyapti. Shunaqasi ochiqcha aytyapti. Ochiqcha kabinetda aytganda Bahodir Jumayev zam hokim qurilish bo'yicha ma'mun ham bor edi. Tuman IB ichki ishlariga aytib, meni ustimdan ma'muriy dela ham qildirib qo'ygan. Jamshid Tangriyevga aytib, buni zudlik bilan qamash kerak 15 sutkaga. Buni aqlin joyiga kiritib qo'yish kerak deb, mana shu ishlarni qilib kelyapti. Tadbirkorlik faoliyatimga to'sqinlik qilib kelyapti. Tadbirkorlar keng yo'l ochilgan, lekin tumanimizda bu narsalarga yo'l yo'q aka, yopiq hamma narsa tadbirkor uchun. Oldin ham shunday edi, yangi hokim almashgandan beri shunday. Hokim mana hokim bo'lib kelgandan beri Sherali Salomovich mana shu ishlarni qilib kelyapti. Maqsadi nima bilmayman u kishini. Tadbirkor Olot va Qorako'l tumanlarida ko'p marta xomiylik qilgan. Shu sababli unga yer berilganini ta'kidlaydi. Biroq qurilishga to'sqinlik qilinayotgani bois, qazib qo'yilgan xandak hozir ulkan axlat orasiga aylanib ketgan. Boz ustiga 27 aprel kuni ro'y bergan kuchli shamol uning yangidan barpo etilgan, ishga tushganiga endigina 2 kun bo'lgan ishlab chiqarish korxonasiga ham talofat yetkazgan. Biroq u mutasaddilardan hech kim unga yordam qo'lini cho'zmayotganini aytib o'tdi. 1.5 milliardlik zavodim qurilishiga 2 kun vaqt qolganda mana bu ishlar bo'ldi 27 aprel kuni, lekin bironta tuman musazadi tashkilotlar kelib ko'rgani yo'q. Mana faoliyatimni ko'rmadi. Sementim mana 680 tonna sementim ko'chada yotibdi. Bironta tashkilot kelib mana holimni so'ragani yo'q, tekshirgani yo'q. Tuman hokimiga 2 marta murojaat qildim bu to'g'risida. 3 marta bordim. O'tgan kun ham bordim ertalab. Mana shunaqa bo'ldi, yordam bering. Senga hech qanday yordam yo'q. Sen mani ustimdan tepak tashkilotlarga chiqqansan, shu uchun senga yordam yo'q deb rad javobini berib keldi. Tuman IBga murojaat qilganman, prokuraturaga murojaat qilganman bu to'g'risida. Tanzila Norboyevaga murojaat qilganman. Bir necha tashkilot biznes ombudsmanga yoki bosh vazirning tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash qabulxonasiga murojaat qilgansizmi? Yo'q, murojaat qilmaganman. Nimaga desangiz, bu murojaat qilganim qaytib yana shu tumanga keladi murojaat qilganim. O'sha uchun murojaat qilmadim. Tumandagi Lubbay Arzani tuman hokimi yopib biladi. Tuman hokimlari ish o'rni yaratayotgan, ishlab chiqarishga yo'nalgan korxonalarni ochib ishlatayotgan yosh, g'ayratli tadbirkorlarga sharoit yaratib berishlari kerak emasmi? Sizga aynan nima yordam kerak hozir? Qisman mana bu menga to'liq demayman. Qisman sement mahsulotlarimni bir xomiylik qilib bir to'la bersalar. Sement mahsulotingiz nimasini to'la berish kerak? Qotib ketdi mana yomg'irda turib. Hammasi burak holatga kelgan. Men tadbirkorligimni qanday davom ettiraman? O'zimda ham 1 milliard pulim bo'lgan.
Şunu yem tükken ben şehirge, kolumdaki pulunu. Cami kanca pul tükken yem yani? Cami 3 milyar 200 milyon pul tükilgen. Ben şehirge. Bu kaçan işke tüşkün miydi? İşke tüşkün ucu. 2 gün kalken işke tüşürüşümge, bana şalat böp kaldı. Endi işke tüşkün, hemen arsan... Hemen arsan tayör bugün. Elektrobaronum, bana 3 ötçüklerim, hemen arsan tayör. Transformatorlarım, armatura maksulatlarım, hemen tayör edin. Bu yerga hozirgi kunda avtoturargoh bo'lmaydi deganligi sababli hokim aytayapti. Avtoturargoh qurmaysan bu yerdan dedi. Hozir Sheral Salomovich. Xo'p, qurmayman. Qaysi bir sizning odamingiz quradigan ishni men qilaman. O'shandan ham zo'r qilib qilaman desam ham siz aytgan odamdan ham yo'q deb rad javobini berib kelyapti. Karzinkami? Karzinka quraman. Magazinmi? Magazin quraman. Qurbim yetadi deb aytsam ham rad javobini berib kelyapti. Maqsad sizdan yerni olib qo'yish. Maqsad yerni olish mendan. Prezident Shavkat Mirziyoyev 19 may kuni o'tkazgan video selektor yig'ilishida birorta tadbirkorning mulki noqonuniy olib qo'yilsa, hokim faqat ishdan ketish bilan qutulmaydi deb ta'kidlab o'tdi. Qorako'l tuman hokimi Sherali Salomov va viloyat arxitektura boshqarmasidagi mutasaddilar nega bunday yo'l tutishmoqda? Biz Buxoro viloyatidagi mutasaddilardan jo'yali javob kutib qolamiz. Kun.uz esa ushbu vaziyatni kuzatishda davom etadi.